Qishloqidan qarash so'rab turaychi. Salom, qishloqqa yaxshimisan? Ha, yaxshiman. Menga 1-2 so'm qarz berib turolmaysanmi? Yo'q, berib turolmayman, lekin seni to'rtdagi olib borishim mumkin. Qayer ekan? Qani olib borchi? Ketidan yur. Ketdik. Qayerga boramiz? Hov, mana bu temir turgan joyga, hov, naryoqiga. Hov, akami? Da, shu yoqqa to'g'ri boraver. Xo'p, qani ketdim bo'lmasa men. Yo, salom tamomay do'stlar. Bugun sizlar bilan Minecraft kanali. Bugun sizlar bilan mazza qilib Minecraft o'ynatmoqga harakat qilamiz. Do'stlar, qishloqdan 1-2 so'm qarz so'rab tur deydi. Bitta joyga meni olib bor deyapti. Qoch, men bo'lsam uydan deb kiraman. Bor, ket bu yoqdan, yo'qol. Xo'p, mayli. Qishloqqa bitta joyga bor deydi. Men shu yoqqa ketyapman, bunachilar. Borgandan so'ng kamerani yoqaman, obunachilar. Xo'p. Qani, shu yoqqa qarab yursak bo'ldi. Voy, bunchalik uzoq yo'lga keldim o'xshaydi. Charchab ketdim. Nariyoqdan kelyapman. Voy, bo'y, shunchalik kechib ketdimi? Parkur. Nima bu? Parkurmi? O'nta sandiq turibdi. Sandiq. Yaxshi, qani bu parkur o'xshaydi. Afsuski, xo'p, parkur deb tursanchi. Yaxshi. Uydan yo'qolmayapti. Xo'p, qani bo'lsa parkurda o'tamiz, obunachilar. Xo'p. Yaxshi. Qani birinchi parkur dushi ekan. Salom. Yaxshimisan, Amir? Qayerdan gapiryapsan? Men Sirena bor, o'qangda. Qani Sirena bormi? Qayerda Sirena? Sochingning tagida. Qanaqa qilib qo'yib olding? Qishloqqa qo'yib yubordim senga. Men hozir parkurni qurgan odamman. Da. Sen agar shu parkurda o'tadigan bo'lsang, senga bir stak izmurud beriladi. Blokli izmurud. Ye, yaxshi o'tish kerak. Xo'p, birinchi shart. O'tib bo'ldingmi? Ha, ko'rinmaydimi sizga? Yo'q, menga ko'rinmaydi. Agar aldagan bo'lsang, pul yo'q, ochilmaydi. Xo'p, mayli. Bitta kalit bo'ladi. Kabob bilan ochishing kerak bo'ladi. Ha, ko'rdim, bo'ldi. Shu yoqqa kabob bilan och. Xo'p. Ya, tiga 5 ta nimami, nayzami? Ha, sen 5 ta nayzani ham tushirib olishing kerak bo'ladi. Ye, mana nimaga bunaqa nayzalar ko'p? Yo'q, sen undan foydalanishing mumkin emas. Tashlab qo'y. Barchasini shu sandiqqa tashla. Xo'p, lekin TNTni kim soldi menga? Manimcha qishloqqa judayam ayyorgina u. Xo'p, mayli bo'lmasam. Men hozir endi o'tishim kerak bo'ladi. Birinchi sizlar bitta like va obuna bo'lib qo'yinglar. Men o'taman. Qani birinchi komon o'qim. Gut tegmadi. Yaxshi, qani ikkinchi komon o'qim. Sizlar obuna bo'lmayapsizlar, obunachilar. Hozir yaqinlashib o'tamiz. Yaxshi, ana. Yo'q. Ye, oxirgi obunachilar bitta like va obuna qani. Ye, tegdi-yu nimaga? Unaqa qilmadi. Yana ikkita imkoniyating, bitta imkoniyating bor va ikkita nayza bor. Yo'q, bitta imkoniyat. Haliyam imkoniyatlarim bor, obunachilar. Sizlarning ham imkoniyatlaringiz bor haligacha. Stop qayta tortamiz. Yo'q, teksolmadim. Yaxshi. Senga imkoniyat berilgan. Lekin sen imkoniyatdan foydalana olmading. Shunga qaramay sen yutqazding. Nima yo'q? Yo'q, yana bitta imkoniyat, yana bitta imkoniyat. 10 ta nayza juda ham qiyin ekan. Bu yerdan turibdi. Qishloqqa man nima qaysi berding? Xo'p, xo'p. Qara sen yana 6 ta 8 ta olishing kerak bo'ladi. Xo'p, oldim. Endi boshla. Obuna bo'lib qo'yinglar, obunachilar. Iltimos qilib so'rayman. Ye, qiyin-ku bu. Xo'p, navbatdagi qora tugmachani bos. Agar uddalay olmagan bo'lsang. Xo'p, mayli, obunachilar, to'g'ri aytsam uddalay olmadim va men qora tugmachani bosdim. Otdi mana kalitni ham. Yoki to'xtanglarchi. Ah. Nima bitmadi? Balki ishlamaydi. Balki ishlamayotgandir. Qani mana shunchalik ko'p qo'lda ekan. Xo'p, qani mana shu odamni ochamiz. Chek. Yaxshi mana. Ye! Bu kalmardagi o'yin. Eslab qolishing kerak bo'ladi. Kalmar yo'q. Kalmar judayam yaxshi ko'raman u. Xo'p, sen eslab qolib sakrashing kerak bo'ladi. Agar yutqizsang, sen uni sandiqdagi pulni ololmaysan. Ye, men qayerdan ko'ryapsiz? O'tganingni ko'rdim-ku, jinnimisan yoki? Xo'p, qani bizlar mana bu yerga sakrashimiz kerak bo'ladi. Yo'qsi. Xo'p, senga osonroq qilish uchun ko'rinib qo'ydik. Yana bitta hali o'yin bo'ladi. Kelasanmi shu payt? Da, kelaman. Yaxshi, agar o'lib ketsamchi? Yaxshi. Yo'q. Oh, navbatga sakrash judayam qiyin bo'lishi mumkin. Obunachilar, sizlar like bo'lmasa qo'yinglar. Bo'lmasa men bo'shliqqa tushib ketmaslik uchun sakrayman. Yo'q! Voy. Senda haligacha imkoniyatlar bor. Yaxshi imkoniyatlar bor ekan. Judayam yomon holat bo'ldi. Bitta blok olaydi. Voy, qildi bori. Shu blokni qo'yib o'tish kerak bo'ladi. Manimcha sakrashim yomonlashgan, obunachilar, voy tushib ketdim. Xo'p, hech nima qilmaydi. Xo'p, birinchi bu yoqqa sakrash kerak dedi. Ikkinchisi bu yoqqa. Yuragim dukullab uryapti obunachilar. Endi esa bu yoqqa yana ko'rdilarmi? Endi bu yoqqa va qanaqa qilib chiqaman men? Shu bu yoqdan sakrab borsam balki yetar. Hech kim og'iz ochmasin. Yaxshi mana obunachilar. Xo'p, mana yutdim men. Pullarni olishing mumkin. Ye, tushib ketay dedim. Yes, men borib ketdim, o'g'illar ichidagi pullarni. Qani ochganman, o'g'il ichidagi pulni qarang. Ammo yaxshi, qani ochamiz, ya my baby. Bunday. Ochamiz. What the fuck? Zo'r-ku. Mana senga pul, ana senga pul. Zo'r obunachilar, like va obuna bosib qo'yinglar. Shunchalik videoni qadrlagan holatda. Xo'p, qaranglar, hozir men bitta fokus ko'rsataman. Yaxshi, bu yoqqa o'tib olamiz, a. Shunchalik pul bilan o'lib ketsam, obunachilar nima bo'lardi? O, oltilisini olib qoldim. Pisilib ketib qoldi. Xo'p, bizga hozircha ko'proq blok kerak bo'ladi. Bir sakran kamroq. Yo'q, otib yuboramiz. Ha, nima? Yo'qmi, yo'q, buni ungacha beramikan? Yo'q, olinmaydi ekan. Obunachilar, sizlar like va obuna bo'lsanglar, men hozir bitta zo'r joyga o'taman. Darrov sakrab o'tishim kerak bo'ladi, shunchalik pul. Hozir qaranglar, agar o'ladigan bo'lsam, mana shu yerga pulimni qo'yaman. O'ladigan bo'lsam, avvalaman. Obunachilar, video yoqqan shu yerda like va obuna bo'lishni unutmanglar. Shu yerda o'yinni tark etaman men. Bo'lsa shu yerda xayr, sog' bo'linglar, obuna bo'lib tugmasini bosib unutmanglar. Xayr do'stlar. Hozir pulim bo'lay. Iya. Qachongacha qishloqda qarz so'rayman men. Xayr, obunachilar, like va obuna bosinglar. Agar o'qiganlar bo'lsa shuni anaqa qilib qo'yinglar, o'sha yerda g'oyat sog' bo'linglar, beringlar. Obuna bo'lib, xayr.